Barcha salom do'stlar, sizlar bugun akkaunt обзор qilamiz. Do'stlar, sizlar so'radingiz, bir chiqardik. Mana do'stimizning akkaunti, navbatiga obunachimizning akkaunti. Biz uchun quvvat-quvvatlab berib turdilar akkauntni. Qani biz akkauntni обзор qilamiz. Buni oladiganlar uchun buni puli 150 ming ekan. 150 ming. Akkaunt ko'rasizlar, bu lekin kuchaytirilmagan ekan. Mana ekan, o'zbek qilyaptilar, emotsiyalar ochilmagan. Bular rekordlar bor ekan, sovrinlar, ancha yutgan ekanlar. 365 ta birinchi, 8 8 391 stadionni ko'ramiz qani. Stadionga kelsak, stadion yarmi o'zi full ekan. Bu akkauntga hali donat qilinmagan. Sizlar donat qilib olishingiz mumkin. Hop, buni ko'rasizlar, kuchaytirilgan, toza. Endi bu yerga kirib ko'ramiz. Oho. Mana ekan 20 ta agent, 10 ta rare agent ekan. Bu yerda mana bular bor. Tayyor o'ynab kuchaytirib bersanglar bo'ladi. Stage noganiga full bo'lgan ekan. Edersonni saqlab qolibdilar. Qiyoslar mana bu ворота da ortib qolgan ekan. Kubarsi full bo'pti. 89 ligida va Usmon Dembele, Olise, Marmush, Pires. Yana kimni saqlab qolibdilar deymi? Ronaldo, Strich, Lele tushibdi, Fuskovic, Apenda, Bek, Szoboszlai, Tzolis, Stasinic, Rodrigo ham bor ekan. Ronaldo, Messi, Carvajal, Bruno Fernandes, Batistuta, Matthaus ham. Bilaman do'stlar, Szoboszlai qani ekan? 83ligini saqlab qolgan ekanlar. Militao, Courtois, Donnarumma, bular va bular. Yamal qaranglar, Shakar. Bular ochilmagan ekan. O'sishga bizlar alag'a kirib ketdi, telefoni bo'pti.